Assalomu alaykum, obunachilar. Беда пресс yo'q, беда ni tagi bor. Ya беда пресс ham bormi, uka? Bor. Narxi qancha? Narxi 65 000 so'm, 60 000 so'm. Nimaga kommentariyalarda arzon, senda qimmat? Aka, bu 1 metrli aka. Og'irni mana og'ir, ko'tarib qo'yinglar mana. Men ko'tarib nima qilaman? Tort, uka, buni. Bu tarozi ishlaymi? Yo'q. To'xtab turing. Mana la aka. 0. Aba. 18 kilo. 18 kilo. 18 kilo 400. Bundan og'irlari ham bor. Obunachilarimga bir joyga 60 ming so'mdan berasan a? Beraman. Yana nimalar bor? Yana bosh press bor, somon bor, poxol bor aka, yalang'och presslar bor. E, беда пресс trend olyapti. Беда пресс ni yaxshi qil. Bo'ldi aka, mana moshlardan ko'rsatib ketaman. Ko'rsatib ketaymi? Ha. Qancha berasan, ko'rsatib ketaman. Bu nima bu? Mosh aka mana. Mosh yaxshi emas ekan, беда ni gapirib ku. Беда пресс trendda xullas.